Tomosha qilib. Ha, bu siz qidirayotgan aynan shved bo'g'oz mollardan Qirg'izistondan keltirilgan. Hurmatli chorva ishqibozmantlari, ko'rib turganingizdek sog'inlari hamma yog'i joy-joyida, tug'ishiga 5-10 kun vaqt qolgan. Bo'ylarini aytasizmi? Bo'ylari 1.28 bilan 1.30 atrofida. Tug'ishiga yaqin qolgan, 5-10 kun atrofida tug'adi. Inshaalloh bittagina zo'r novoz tug'ib bersa bormi? Oh, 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 oh. Narxi qiziqmi? Hozir aytamiz. Birinchi molimizni tishlaridan ko'rsatamiz. Ko'rib oling, 6 dona. Ikkinchisiga bo'g'oz. Hurmatli chorva ishqibozmantlari, manzil Namangan viloyati Cho'z tumanida Do'stlik mahallasida. Telefon raqamlari esa 94 kodi bilan 4 0 527 raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Narxi qiziqtirdimi sizga? Narxi o'sha arzon narxda Lutfulla Moli kanalida. Xo'p, 28 million so'm kami bor. Buni tezda shved ena bola olaman deganlarga jo'natib qo'yamiz. Tezda tanishlarga jo'natib qo'yamiz.